Assalomu alaykum, akalar. Mana, mashina topib qo'ydik. Иномарка deganidan topib qo'ydik. 2007-yil, tayyor holatda, motor ходовой, to'rtta balonida ishi yo'q. Mashina holatlari yaxshi holatda, salonlari, обшивка lari, сиденье, чехол, hamma yog'i bo'lgan. Merc rollarida. 1.6 motor, заводской o'zon motorida. Holatlari ancha yaxshi. Olasizlar, minasizlar degan mashina. Xo'p, mashinani краска siga keladigan bo'lsak, akalar, 35-40% краска si bor mashinani kuzovida. Xo'p, oldi orqa butun mashinani. Так. А так, страшный удар lari, dumalab ketish, shunga o'xshash narsalar bo'lmagan. Mashina tayyor holatda turibdi, olasizlar, minasizlar degan mashina. Xo'p, salon tomonlari ham ancha chiroyli, yaxshi holatda ekan. Salonlari Merc rol. Ha, yurganiga keladigan bo'lsak, 225 ming yurgan. Сиденья lari, чехол lar, polilar, hamma yog'i bo'lgan. Xo'p, mashinani holati bu tarafidan, balon holatlari 16 diska balonda turibdi. Xo'p, ходовой lariga keladigan bo'lsak, ходовой lar полный bo'lgan. Motor remontdan chiqqan. Так, LED lampochkalaridan qo'yib qo'yishgan. Tayyor krediti bor mashinani. Xohlasalaring, naqdga kelishamiz, xohlasalaring, kreditga kelishilinadi. Так, agarda kreditini o'zim yopib ketaman degan odamlar bo'lsa, xo'p, 2,5 mingdan jicha o'tib beriladigan joyi bor. Agarda yo'q, kreditini yopib berasiz deyilsa, unda 4200 dan jicha o'tib beriladigan joyi bor. Kredit qolgan 18-19 millionda atrofida kredit qolgan. 1,5 ming dollarlik kredit qolgan hisobda. Mashinani kuzov holatlari ancha tiniq, chiroyli holatda. Motor yog' yemaydi, ходовой lari tayyor. To'rtta balonni расход qilmaysizlar. Metanda mashinamiz. Egalaridan генеральный chiqadi. Kredit yopilishiga генеральный chiqarib beriladi. Xohlasalaring, nomlaringga o'tkazib beriladi. Bir qator orqalaridan qani, mana, salon ichlari anchagina keng, komfort, yillari 2007-yil. Hamma yog'i ishlaydi. Yurgani 225 ming. Holat ancha yaxshi. Masalan, Damas, Matiz degan mashinalardan ancha tiniq mashina. 1.6 заводской motorli bo'ladi, yog' yemaydi bu mashinalar. Xo'p, mashinamiz Marg'ilon shahrida turibdi. Доставка xizmatimiz ham bor. Так, yetkazib ham beraveramiz. Так. Xo'p, nomerlarga keladigan bo'lsak, nomerlar 99lik 657 80 31, 99lik 657 80 31, ana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Lidari qo'yilgan, o'zini заводской bas, lidar qo'yilgan. Заводской bularda lidar chiqmagan. Так, lidar qo'yilgan. Holatlari yaxshi. Лобовой da bitta трещина joyi bor. Mana shu yerdan ozgincha yurgan joyi bor. Mana shu ko'rsatgan joyimdan. Kuzovlari yaxshi holatda. Naqdga ham kelishaveramiz, nasiyaga ham, xo'p, kreditga ham kelishilaveradi. Kreditdan yopib boraman degan odamlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Marg'ilon shahrida mashinamiz.